Jonibek aka, hamma o'rtoqlar sizni Joni deb chaqiradi. Agarda bu mushdan bosaveradigan bo'lsangiz, Jonibek boy aka bo'lib yurasiz. Qarang, вообще shokolad narxi Toyota Land Cruiser topib qo'ydim. Jonibek aka, o'rtoqlaringiz olasizda, любой toqqa qarab chiqib ketaverasiz. Agarda keyin ruxsat ola olsangiz, mashinamiz 2007-yil, atiga 335 ming yurgan. Qarang, вообще ideal состояние turibdi. 120 talik Prado bo'ladi. Mashinamiz joni qattiq, o'lmas kashiylardan biri. Buni bitta salonni ko'ring siz. Jonibek aka, mashinani ichidan tog'ni hidi kelib turibdi. Qarang, мультируль lar bo'ladi, o'zini tablochalari bo'ladi. Mashinamiz, qarang, orqalari ham juda yaxshi состояние turibdi. 2007-yil mashinaga bu juda yaxshi состояние. Orqasini qarang, orqasi katta mashinalarga qiziqasiz-ku. Jonibek aka, narxiga qiziqdingizmi? Hozir men sizga narxini aytaman. Egalari bilan tortishib, zo'r narxga tushirib qo'ydim. Срочный ga 17 ming dollarga bosib yuborsangiz bo'ladi. Вообще shokolad narxni o'zingiz tekshirtirib olaverasiz.